Xo'p, barchangiz yalangalay, assalomu alaykum. Sizlar bilan Bek Buxoro kanalining admini Mehdi. Aziz obunachilar, bugungi videolarimiz Buxoro avtomobil bozoridan Spark narxlari bo'ladi. Hafta kuniga yakshanba kun, sanasi esa 17 mart 2024 yil. Bizning musofir yurtdan yurib ko'rayotgan aka-ukalarimiz, oltin boshingiz omon bo'lsin, oila va yaqinlariga sog' salomat kelsin. Hammalaringizga nasib rizo ilohlik qolamiz. Qani Sparklar narxiga marhamat. Bek Buxoro kanalining aziz obunachilari, sizlarga Bek Buxoro kanali kerakli bo'ladigan reklamalarni ko'rsatishga davom etamiz. Tashkent Motors kompaniyasi endilikda ko'rib turgan ekologik toza elektromobillarni keltirishni yo'lga qo'ygan. Xo'p, xullas siz bu yerdan o'zingizga yoqqan, xohlagan elektromobilni 1 soat ichida kelib, naqd pul bilan xarid qilib ketishingiz mumkin. Kanalimiz nomidan kelib xarid qilmoqchi bo'lgan obunachilarimizga esa kompaniya tomonidan chegirma bonuslar qilib beriladi. Har doim kidik promokod Bek Buxoro, qani videoga marhamat. Bek Buxoro kanalining Moskva va Moskva oblastida yashovchi obunachilari diqqatiga sizlarga kerakli bo'ladigan reklamalarni ko'rsatishga davom etamiz. Kim agar Qozog'iston chegarasiga immigratsion to'lgan bo'lsa, kirib chiqmoqchi bo'lsa, Suqrob akamizni xizmatlarini taklif qilamiz. Ko'rib turgan avtomashina bilan siz komfort holatda borib kelishingiz mumkin. Xullas reyslar har kun bor. Bek Buxoro kanali promokod ekrandagi telefon nomerlarga aloqa chiqib, Bek Buxoro kanalidan ko'rdik desangizlar, akamiz chegirmalar qilib beradilar. Xullas, Suqrob akamiz Buxoroni farzandi. Bek Buxoro kanali tavsiya qiladi. Xo'p, mana sizlarga Sparklar qatoridan ko'rsatishga boshladik. Hafta kuniga yakshanba kun, sanasi esa 17 mart 2024 yil. Birinchi avtomashinamiz mana shu ko'rib turgan Spark. Oq rangdagi. Xo'p, yangi motor, konditsioner, ABS bor, yoqilg'isi benzinda. Bizga Euro balonlari holati yangi. Shuma izolyatsiya bo'lmagan, oynalar knopkada. Chiqol kiydirilgan. Chiqol kiydirilgan, dinorom tashalmagan, korobka mexanika. Baraka bo'yotgan ekan, maydonda do'loq bo'lib turdim. Sizga baraka bo'lib turishim balandroq mag'lubotlar. Shunday, zadni vid kamera. Xo'p, akalar, yili 2000 nachi buni? 19 yurgani 86 mingta kraskasi toza. Pulini nechta bildi sizlarga? 8000. 8000 so'ralishi, kamaytirib beramiz. Telefon nomeringiz ayting. 91lik. 91lik. 415. 415. 02. 02. 00. 00 kimga ma'qul bo'lsa, aloqaga chiqasizlar. Xo'p, aziz do'stlar, mana sizlarga Stanley Sweet'dagi Matiz'dan davom etamiz ko'rsatishga. Xo'p, avtomobil bozoridan. Xo'p, 3-chi pakalini. Emas, yangi motor, konditsioner, yoqilg'isi benzinmi aka? Benzinda. Benzinda. Diski Euro balonlari yangi holatda. Shunga bo'lmagan. Oynalar knopkada chiqol kiydirilgan, men olim tashalgan, korobka mexanika. Ha aka? Xo'p, bakalar, yili 2013. 13. Yili 2013 yurgan 86 mingdami? Shunday. Kraskasi qanaqa? Toza. Toza. Pulni nechta bildingiz? 7000. 7000 so'ralishi. Kamaytirib beramiz aslida. Qaysi tumanni mashina? Romitan. Romitan tumanni mashinasi. Telefon nomerlaringiz aka? 99lik. 031. 031 34 71. Kimga ma'qul bo'lsa, aloqaga chiqasizlar. Xo'p, aziz obunachilar, mana sizlarga oq rangdagi Spark avtomashinasidan davom qilamiz. Buxoro avtomobil bozorida koreyski motor, konditsioner, 3-chi pokoleniya metan gazlari bor avtomashinamiz. Motor qonunlari o'rtacha, diski Euro balonlari, lekin yangi ekan, a? Shunga bo'lmagan, oynalar knopkada chiqol kiydirilgan, men o'lim tashalgan, korobka mexanika. Hech bildan qo'yizmi? Balonlarni? Ha. Donasini 14'te bu. Xo'p. Yili yili 2000 nechi buni aka? 2000 oxiri. 2010 yurgan nechta? 197000. 197000 ta. Kraskasichi? Kraskasi ana yerga bu. Kraska orqalashgachasiga. Puli nechta so'rayapsiz aka? Krilosi yangi qo'ygan oldi. Oldin krilosimi pasaj taraf. Puli nechta so'rayapsiz? 5500 yana kamaytiramiz, ha? Ha, telefon nomeringiz ayting. 91. 91lik. 988. 988. 20 26.
20 bir kimga ma'qul bo'lsa aloqaga chiqasizlar. Xo'yobayiz do'stlar, mana sizlarga oq rangdagi Spark avtomashinasidan davom qilamiz. Buxoro avtomobil bozoridan. Xo'p, yangi motor, konditsioner yo'q, propan gazli avtomashinamiz. Birinchi pozitsiya, aka. Pozitsiya 1. Diska, zero diska balonlarimiz yangi. Shuma izolyatsiya bo'lmagan, oynalarimiz ruchnoy, chixol kiydirilgan, nina olib tashlangan, korobka mexanika. Xo'p, stoplarimiz o'zgargan, zadni vid kameralarimiz bor. Mana. Xo'p, yil nechi buni aka? 13. Yurgan yo'li 150,000 km. Kraskalarchi? Polnoradnoy. Pulni nechta so'rayapsiz? 6000. So'ralish narxi 6000 dollar. Kelishib kamaytirib beriladi. Telefon nomeringizni ayting. 93lik 651 0405 kimga ma'qul bo'lsa aloqaga chiqasizlar. Xo'p, aziz do'stlar, mana sizlarga Stanley Sweet'dagi Spark'dan davom etamiz. 3-chi pokoleniya metan, konditsioner, ABS. Yangi motor. Yangi motor. Sizga Euro balonlar yangi. Akalib o'taymanmi? Kasakashdagi tem bilan sexni do'm aka. Aka bita tushing. Aka bita tushing. Tushing bita video tushing. O'ynarimiz knopkada, chixol kiydirilmagan. Korobka mexanika. Assalomu alaykum, agasiz. Yil nechi bu? 15-yil. Yurganichi? Bir kurgan. Kraskasichi? Radnoy. Motorigacha o'chilmagan. Aha. Kalitdagimagan motorgani, metanchasi turibdi. Balonlar 4 ta yangi. Aha. Pulni nechib bilyapsiz? 7000 mi savdosi bor. 7000 ga tushirib beramiz. Ha. Xo'p, telefon nomeringiz. Telefon nomeri 99lik 779 63 32. 99lik 779 63 32. 63 32. Kimga ma'qul bo'lsa aloqaga chiqasizlar. Xo'p, mana sizlarga Cobalt'dan davom etamiz. Cobalt avtomashinamiz. Buxoro avtomobil bozorida. Xo'p. 4-chi pokoleniya propan, konditsioner, ABS-lari bor avtomashinamiz. Motoriga suv tegmagan. Ravon oldiklar. Aha. Diska, saka diska, balonlari holati zo'r. Shunga bo'lmagan oynalar knopkada chixol kiydirilgan avtomat, avtomat monitor bor. 135,000 yurgan. 135,000 yurgan. 135,000 yurgan. Zapaska ham ajoyib holatda turibdi. O'sha qismiga propan. Chotki holatda ekan. Xo'p, aka, yili 2014. Yurgan yili 135,000. Kraskasi? Eşik bilan kapotni uchiga bu. Eşik bilan kapot uchida kraskasi bor. Pulni nechib so'rayapsiz? 9,5 so'raymi, savdosi bor. 9,5 dan tushirib beramiz nasib bo'lsa. Telefon nomeringiz? 91 91lik 401 7070. 7070. Kimga ma'qul bo'lsa aloqaga chiqasizlar. Xo'p, aziz do'stlar, mana sizlarga ko'k rangdagi, izolenta rangdagi Spark avtomashinasidan davom etamiz. 3-chi pokoleniya metan, ABS, konditsioner. Diska, saka diska, balonlari holati zo'r. Shumka bo'lmagan. O'ynalar knopkada, chixol kiydirilgan, ninolim tashlangan, korobka mexanika. Yurgani 321 000 tami? 321 000. Xo'p, yili 2013. Yurgani? Yurgani 340 ta chiqsa. 332 000 ta. Kraskasichi? Kraska eshikda bo'lmoqchi. Eshikda. Pulini nechib bildingiz aka? Pulini 5,5 berdim. 5,5 so'ralishi. So'rash 5100 so'raldi. 5100 so'ralib berilmadi. Ustiga qo'shilib ketadi. Telefon nomeringiz? 95lik. 244 0285. Kimga ma'qul bo'lsa aloqaga chiqasizlar. Xo'p, aziz do'stlar, mana sizlarga oq rangdagi Spark avtomashinasidan davom etamiz. Xo'ro avtomobil bozoridan yangi motor, konditsioner, ABS-lari bor. Yoqilg'isi 4-chi pokoleniya propan gazda. To'g'rimiz. Diska, saka diska, balonlar holati zo'r holatda. Shuma izolyatsiya bo'lmagan, oynalar knopkada. To'g'ri bachadan bu xabar bering. Chixol kiydirilgan, polik tashalgan, korobka mexanika, monitor bor.
Hop. Yili ne çakı? 21. Yürgen içi? 70. 70 bin de kraskası? Toza. Toza. Pülü ne hiçbir süre yok? 9 bin süre yok. Süreli 9 bin dolar yana kemater bir alız. Telefon numarı zaten. 90'lık. 298. 398. 39-35. 39-35. Kim yemek olursa alakaya çıkarsın. Hoş bayız doblaşı manasılaka. İzalin derengindeki Spark avtomaşinasından kürt tutamız. Siyah rengden. Yangi motor, kansanir, ABS, propan, gazda. Holatı, motor holatı zor. İske euro, balonla yangi. Şuma izolatsiya bo'lmagan oynalar. Knopkada chiqol kiydirilgan. Korobka mexanika. Audio stimullar bor. Aha, o'zidan aka. Tirikchilik emas. Xo'p, yil nechi buni? Yili 2014, 3-chi payz ya. Kraskasi qanaqa? Kraskasi bitta kremli. Bitta shop pasaj zirab oldin kirlosda. Yili nechi dedingiz? Yili 2014, 3-chi payz. 2014, 3-chi payz. Pulini nechi so'rayapsiz aka? 6400 dollar so'ralish narxi kamaytirib beramiz. Telefon nomeringiz ayting. 90'lik 715 1999. Kimga ma'qul bo'lsa aloqaga chiqasizlar. Xo'p, aziz do'stlar, mana sizlarga Oqrangdagi Spark avtomashinasidan davom qilamiz. Buxoro avtomobil bozoridan. Xo'p, 3-chi pokoleniya metan. Konditsioner, koreyski motorda. Xo'p, avtomat ekan. Diska, sakadiska, balonlari yangi holatda. Shuma izolyatsiya bo'lmagan, o'ynalar knopkada chiqol kiydirilmagan. Korobka avtomat, audio sistema bor. Rullar o'zgartirilgan. Xo'p. Stoplar ham o'zgargan. 60.000 dami? Yili 2000 nechi buni? 2011. Metan yangi qo'yilgan. 23. Xo'p, yili 2011 yurgan 63.000 ta, 60.000 ta. Kraskasichi? Kraskasi yo'q. Kraska yo'q. Pulini nechta so'rayapsiz? 7200 dollar so'ralishi, kamaytirib beramiz nasib bo'lsa. Telefon nomeringiz? 90'lik 511 87. Kimga ma'qul bo'lsa aloqaga chiqasizlar. Xo'p, aziz do'stlar, mana sizlarga oq rangdagi Spark avtomashinasidan ko'rsatamiz. Buxoro avtomobil bozoridan. Xo'p, 3-chi pokoleniya metan gaz, ABS, konditsioner, yangi motor, motorlari ishlab turibdi. Mana ko'rib turibsizlar, kamchiligi yo'q. Diska Volkswagen razmeri 15 mi aka? Balonlar holata joyib. Shuma izolyatsiya bo'lmagan, oynalar knopkada chiqol kiydirilmagan, barlar bor, korobka mexanika, audio sistema. Mers deflektorlar o'rnatilgan. Xullas avtomashina holati zo'r. Stoplar o'zgargan. Mana. Kraskasi qanaqa aka? Kraska 100% toza. Yili 2000. 22. Yurgan yo'li 60.000. 60.000 ta. Xo'p. Pulini nechta so'rayapsiz? 10.000 kelishtirib beramiz. 10.000 dollar so'ralish narxi naqd pul bilan keladigan bo'lsa, agar kelishtirib beriladi. Telefon nomeringiz ayting. 90'lik 299 64 46. Kimga ma'qul bo'ladigan bo'lsa aloqaga chiqasizlar. Yangi metan gaz balonda. Xo'p, aziz do'stlar, mana sizlarga qora rangdagi Spark avtomashinasidan davom etamiz. Buxoro avtomobil bozoridan yangi motor, 3-chi pokoleniya metan, konditsionerlari bor avtomashinamizda. Diska Volkswagen diska qo'yilgan, balonlari yangi. Shuma izolyatsiya bo'lganmi? Bo'lgan, oynalar knopkada chiqol kiydirilmagan, korobka mexanika monitor o'rnatilgan, antiradarlari hamma narsasi bor. Nel olib tashlangan, rezina tashlangan. Mers deflektorlari ham o'rnatib qo'yilgan. Ha. Mana registratorlarni ham beryoramizmi aka? Niman bor, hammasini beryoramiz. Xullas mana zadni vid kamerasi ham bor ekan. Yili 2014 mi aka? 13. Aha. O'zining rangi nima edi? Metal mokri edi, pastim mokri edi. Ha, mokri bo'lgan, xullas qora qilib, qop-qora qilingan. Yili 2013 yurgan yil nechta? 2,5. 250 000 ta. Pulini nechta bildingiz? Puli 6200. 6200 so'ralishi yana kamaytirib beramiz nasib bo'lsa, aka. Telefon nomer 88lik 301 23 33. Kimga ma'qul bo'lsa aloqaga chiqasizlar. Spark. Xo'p, aziz do'stlar, mana sizlarga Stanley Swift'dagi Spark avtomashinasini davom etamiz. Yangi motor, 3-chi pokoleniya metan, rullari gidravlika, pozitsiyasi 1000 tog'o. 1-chi pozitsiya, diski yevro, balonlari yangi holatda. Shumka bo'lgan. Oynalar uchnoy, chiqol kiydirilgan, polik tashalgan gazon, korobka mexanika. Mana avtomashinamiz umumiy ko'rinishi, salon qismlari. Xo'p.
İkinci spoileri koyuluyor ne tolo? Yok şartım. Bana. Avtomaşinamızda umumi görünüşü. Yılı 2000? 12. Yürügen yüle? 123.000. 123.000. Kraskası çıta o? Arka kirelo gibi. Arka kirelo gibi. Pülü ne işbildi yapsın? 5.5. 5.5 süreler. Kamatırı bir amız. Telefon numarız? 93.lik. 768. 60. 68. Kim yemakul bize alakaya çıkasla?